Bugun sizlar bilan Toshkent shahari qoq markazida joylashgan U-Tower turar joy majmuasida yashash nech pulga aylanishini ko'rib chiqamiz. Ketdi. Men qaranglar, har xil Manhattan, Sanhattan, New Yorklar bilan ona vatanimni solishtirmaylar. Dunyoni libboy chekkasidan xonadon bersa olmasdim, lekin mashdan xonadon bersa jon deb olardim, lekin hammamizga mashdan chiroyli uylarni olish nasib qilsin. U-Towerdan hammangizga salom. Ko'rib turganingizdek, uyimizdan butun Toshkentni maza qilib tomosha qilib o'tirsanglar bo'ladi. Oliy Majlis, wow, Pyramid Tower, Moderna Tower, Drujba, voy, anaqa Toshkent City, Boulevard, Gardens Residence, Sirk, Xastimon, Chorsi bozor, voy, Qoratosh, Xalqlar do'stligi saroyi. Hurmatli obunachilar, U-Towerda 125 kvadrat metrli lyuks xonadonni yaqinda $650,000 ga baraka qo'yishdi. Bilaman, sizlar hozir aytishingiz mumkin, Toshkentdan 10 to'y olib arangdek beraverardim, u qilardim, bu qilardim, lekin U-Towerda yashaydigan odamlar unaqa ish qilmasdi. O'shaning uchun mana shu videoga bitta like bosib qo'yinglar. Hammamizga mana shunaqa U-Towerda yashash nasib qilsin. 127 kvadratda men $340,000 olman. Mendan arzon topsanglar, sizlarga yana arzon qilib beraman. Toshkentning qoq yuragidan hammangizga salom. Wow! Mana podyezdlarimiz klubni dom hisoblanadi bu ham. Podyezda mana 6 ta lifti bor ekan, ko'rasizlar. Domni krugovoy 3-etaji shunaqa chiroyli besetkalar qilib qo'yilgan, maza qilib o'tirsanglar bo'ladigan joylari bor-da. Uyda zerikib qolaman deb o'ylamanglar. Tomda shunaqa katta terrasa bor. Mazza qilib tomda butun Toshkentni tomosha qilib, ko'rasizlar, butun shaharni mazza qilib tomosha qilib o'tiradigan joyi bor. Bu bizning terrasa bo'ladi. Terrasada mazza qilib tomosha qilib o'tirsanglar bo'ladigan joyi bor. Ko'rasizlar. Taqani qara. Jitillar chiqib, bemalol ovqatlanib, gaplashib, narda taqillatib o'tiradigan joy. Bu yoqda yana bitta katta mana zal ko'rasizlar. Ko'rayotgan xona, gaplashib, takoy majlis o'tiradigan xona. Bu yoqda takoy kitoblarni o'qib o'tiradigan joy ekan. Bu mahalladagi choyxonamizda bo'ladi. Choyxonamizda mazza qilib kompyuterlar o'ynab, bolalarni olib chiqib qo'yib, mashta qo'yib yuborsangiz ham bo'ladi. Bemalol mana choyxonamizni butun oynasi panoramli shaharga qaragan. Bu bizning mahalla komitetimizning balkonlari bo'ladi. Mahalla komitetiga bitta like bosib qo'yinglar. O'ng tarafda tahoratxona, keyin chap tarafda namozxona, bemalol ibodatni ko'rasizlar. Face control ekan, uyi egasi kira oladi, trenajyorniy zal. Kim uyi olsa, o'zini trenajyorniy zali bor. Bemalol kachatsa, maktabsa ko'rasizlar. Bolalar maydonchasi ham bor, mana ko'ryapsizlar. Bolalar mazza qilib o'ynab, kulib yashashadi.